Madorim yo'q shu bugunda bori yo'q mana shu yuragimda absolutni bardak вот так kechagina berilgan bu va'dalaring gapirildi просто так unutildi darrov yana nima dema har gal bitta gapingga ishonib yashadim-ku men ahmoq sani gaping mana bundoq keling endi iltimos meni kechiring endi yaxshi yashaylik qani endi shu gaplaringda agarda bo'lganida ayni haqiqat o'zing yanada o'ylab ko'rgin ming bora bo'larmidi shu darajada xunuk o'rtamizdagi bu oqibat kimda kasofat qani o'sha sevgi muhabbat qani nafosat bir-birimizga nisbatan dillarimizda yashaydi endida faqatgina nafrat bo'ldi yetar ortig'ini gapirmadim qisqasini aytganda jonim senga ming rahmat zaboni shirin ammo go'zal va so'nggi vafo dillarga dor holatlar maqsum beparvo ko'zlarda yo'qoldim mano yo'q mano yo'q mano Xonamiz rozori jonim meni silmayapman axir o'zimga xonadaman yanada holati pora huzuri osmoni dilim yaxshi yuribsanmi ish qilib azizim nadomati darni solib qalbimga qani endi seni o'shanda uchratmaganimda hozirda hamma narsa bo'larmidi o'zgacha yana xudo biladi balki bo'lardi battar bu dunyoning hamma yo'llarida to'la xavf xatar mayli iltimos meni bitta narsaga ishontirgin menga vafodormisan degan savolimga faqat rost javob ber o'zim ham bilardim peshonangda ter gapir endi meni qaysi kamchiligim uchun qilding hamma tomonlama yer hamma xatolaringni kechirar edim-ku ammo bunisini kechirmasman zinhor zaboni shirin ammo go'zal va so'nggi vafo dillarga dor holatlar maqsum beparvo ko'zlarda yo'qoldim mano yo'q mano yo'q mano bidir haliyam hozir nima kamchiliging bormi xiyonat qilishdan oldin xudo bergan kallarni ishlatish kerakmasmidi asabimga tegma hozir sen bilan gaplashganni bilsang umuman holim yo'q yuragimda o'q men endi telbaman butun borlig'imni yana hamma narsalarimni nomimni unutganman seni esa qalbimdan o'chirib tashlaganman ket yo'qol endi ko'zimga ko'rinma bilamasan zo'r sen eman kimman bilmadim qadrimni telefoningdagi xatlaringni o'qiganimda azob oldim aydor bilasanmi shuni ularni kimga yozding maqsadingga yetishdingmi oxir oqibatda bir narsani tushunish ham qiyin bo'ldi qolmadi mano nima bu qasdmi yo xato qasdmi yo xato